Hazreti Safiyyəyə təsəlli. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safiyyə anamızın xonalarına girsələr, o yığılab ötürübdü. "Niyə yığılayıbsan?" deyib soradılar. Safiyyə radiyallahu anhu gözlərini artdı. "Adamını ezadigan sözlər qulağımga çalındı. Biz Resulullah'ın huzurlarında qadrliroq va sharafliroqmiz, chunki ham xotinlari ham u zotning yaqin urug'larimiz. U esa bir yahudiy qizi deyishyapti," dedi yuragi to'lib. Nabiy akram bu so'zlar Oyisha bilan Hafsadan chiqqanini ham Safiyadan bildilar. Suyukli xotinlariga tasalli berdilar. "Sizlar qanaqasiga mendan yaxshi bo'lasizlar? Mening erim payg'ambar Mustafodir, bobo kalonim payg'ambar Xorun, katta amakim esa payg'ambar Muso alayhissalomdir desang bo'lmasmidi ularga?" dedilar. Safiya janobimizning ko'ngil oluvchi bu so'zlaridan sevinib ketdi. Bu iltifot bilan u zot insonlarga munosabat qanday bo'lishi lozimligini ham ko'rsatib berdilar. Payg'ambarlik adabi mana shunday tajalli etadi. Holbuki bir inson sifatida, "O Safiya, sen Quyay ibn Axtobning qizi ekaningni darrov unutdingmi? Nazir yahudiylarining raisi emasmidi? Yahudi bo'lmaganim uchungina menga dushmanlik qilgan va xalqimning boshiga xandaq jangidek bir falokatni keltirgan odam. Yoki sen u yahudiyning qizi ekaningni inkor qilasanmi?" deyishlari mumkin edi. Aytsalar, yolg'onni emas, ayni haqiqatni aytgan bo'lardilar. Ammo bunday deyilganida bir ko'ngil o'nglab bo'lmas darajada sinar va ado bo'lar edi. Qolaversa, tuban bir otaning gunohi sof tuyg'ular bilan Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga bog'langan ayolga yuklanib, birovning ishi uchun boshqasi mas'ul tutilgan va jazolangan bo'lar edi. Habibi Akram sallallohu alayhi va sallam xonadan chiqayotganlarida Safiya onamiz ancha yengil tortib, boyagi noxush so'zlarni ko'ngildan chiqarib ulgurdi. "Ha, u bir yahudiyning, buning ustiga shafqatsiz yahudiyning qizi edi. Ammo taqdir qalami uni shunday otaning qizi qilgan bo'lsa, buning alami Safiyadan olinishi kerakmi? Kecha bir yahudiyning qizi edi, ammo bugun u dunyo turguncha sharafla eslanadigan payg'ambarning zavjasi bo'lmish saodatiga erishgan. Odamlarga kechagi holiga qarab baho berish to'g'ri bo'lsa, Hazrati Umardan boshlab qancha-qancha odamlarga ne-ne achchiq hukmlar o'qilishi kerak. Kunlik 5 vaqt namozda har mu'min Allohumma solli ala Muhammadin va ala oli Muhammad duosini o'qiydi. Allohim, sen Muhammad sallallohu alayhi va sallamga rahmatingni yog'dir, Muhammadning oila a'zolariga rahmatingni yog'dir" deb duo qiladi. Bu duodan onalarimiz Oyisha ham, Hafsa ham, Juvayriya ham, Ummu Salama ham nasibalarini oladi-yu, Safiyaga ulush tegmay qoladimi? Payg'ambar xotini bo'lsa nima? Otasi yahudi edi, deyiladimi? Xullas, butun koinotning eng aziz kishisi bo'lgan janobimiz bu ishni shunday qoldirolmas edilar. Oldin Hafsani topdilar. Unga qilgan ishining noto'g'riligini tushuntirdilar. "Ey Hafsa, Allohdan qo'rq" dedilar. Keyin Hazrati Oyishani topib, unga ham kerakli ogohlantirishni qildilar. O'sha kunimi yoki boshqa kunimi Oyisha onamiz Safiya onamiz haqida janobimiz sallallohu alayhi va sallam bilan gaplashib o'tirarkan, uning pakanaligini o'zi yo'q qusur sifatida yetib ortadi deb yubordi.
Habib Akram sallallahu aleyhi ve sellem bu sözden noxuşlandılar. Ey Ayşe, şunday bir söz aytting, agar bu sözün daryo suviga qo'shilsa, uni albatta buzadi, rasvo qiladi dediler. Ayşe jim qoldi. Ma'naviyat olamining sultoniga qarshi hech ham unday emas deya olmasdi ham. Esiga bir hodisa keldi. O'shanda payg'ambar huzurlarida bir shaxsga taqlid qilgan Alloh rozi bo'lmaydigan ish qarshisida jim turishi mumkin bo'lmagan buyuk murshid darhol o'zini o'nglab evaziga katta ne'matlar va'da qilinsa ham bir insonni taqlid etishni orzu qilmayman degan edilar. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam Hazrati Oyishani sevardilar. Sevgan odamlari ichida eng birinchisi u edi. Ayni choqda o'rtada agar birovning haqqi poymol etilsa, janobimiz bunga chidab tura olmas, ko'z yumib keta olmas edilar. Hatto g'oyat qadrli Hazrati Abu Bakrning qizi sevgili Oyisha bo'lsa ham. Janobimizning aralashuvlari bilan xotinlar orasida ba'zan chiqib turadigan g'idir-bidirlar darrov to'xtar, kelishmovchilikning oldi olinar edi. Lekin ish shu bilan barham topib ketmasdi. Bir-birlari ila raqobat holatida yashaydigan 8 xotin bir joyga turganidan keyin albatta odamni huzursiz qiladigan voqealar bo'lib turadi. Hatto Habib akram sallallohu alayhi vasallam janobimiz xonadonlarida ham. Hijratning 7-yi yili Madinaga bir yo'qchilik keldi. Xalq boshiga yaxshigina og'irchilik tushdi. Aynan shu kunlari shaharga bir karvon chiqib keldi. Odamlarning yuziga qizillik yugurdi. Chunki bu karvonning egasi janobi payg'ambarimizning kuyovlari Hazrati Usmon roziyallohu anhu edi. U har holda katta foyda ketidan quvmaydi. Xalqning siqintili holatidan foydalanib qolay deydiganlardan emas. Ammo atrofini bir necha boy savdogarlar o'rab olishdi. Ey Usmon, hisob kitob qil, ikki barobar qimmatiga molingni hammasini sotib olamiz deyishdi. Undan ko'proq beradiganlar ham bor dedi Hazrati Usmon. U holda 3 barobar beraman. Yana ham ko'proq beradiganlar bor. 5 barobar beraman. Haq taklif qilishdi. Ey Usmon, undan ham ko'pi berildi hisob. Hayratlanarli joyi, karvon endigina kelgani, hali hech kim ulardan oldin xaridor bo'lmagan edi. Ey Usmon, yaxshilab o'yla, Madinada bizdan boshqa unaqa mart yo'q, kim ekan u xaridoring deb so'rashdi ajablanib. Shunda Hazrati Usmon roziyallohu anhu haqiqatan buyukligini ko'rsatadigan gapni aytdi. Alloh taolo birga 10 beradi. Sizlar ham guvoh bo'linglar. Bu karvonni Alloh roziligi uchun Madina faqirlariga hadya qilaman. Shu tariqa Hazrati Usmon jang sohasida qila olmagan ishini saxovat sohasida qildi va buyukligini yana bir karra isbotladi. Tavoqning sinishi. Rasul muhtaram sallallohu alayhi va sallam janobimiz Oyisha onamiz roziyallohu anhu ning xonasida edilar. Eshik taqilladi va bir xizmatchi tovoqda ovqat ko'tarib kirib qoldi. Ey Allohning payg'ambari, bu sizlarga xotiningiz Safiya yoki Zaynab berib yubordi. Salom ham. Xizmatchi so'zlarini davom ettira olmadi. Oyisha onamiz o'rnidan turib, uning qo'liga qattiq urdi. Tavoq yerga uchib tushdi, sindi. Ovqat sochilib ketdi. Rasululloh janobimiz jim holda to'kilgan ovqatni to'play boshladilar. Orada onangizni rashk tuyg'ulari tutdi dedilar.
o'zini yo'qotib qo'ygan xizmatchi tezda hushini yig'ib, "Men nima qilay, ey Allohning rasuli?" deb so'radi. Sekin janobimiz unga bir oz kutib turishni buyurdilar. So'ngra tavoq topib qo'liga berib chiqarib yubordilar. Oysha onamiz nihoyatda asabiylashgan edi. Arablar bu holatga tushganlar haqida vodiyning pastini balandidan ajrata olmay qoldi deyishadi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam ham bu holatida unga gapirib o'tirishning foyda bermasligini bilganlaridan innamadilar. Aslida Oysha onamiz payg'ambar xotinlari ichida eng sevgilisi ekani, bu qilgan ishi janobimizni ranjitishini o'z ismini bilgan kabi aniq bilardi. Shunga qaramay, xizmatchining qo'liga urayotganida ishidan hisob beradigan holatda emasdi. Oradan picha o'tib, g'azabi yotdi. Pushaymonlik tuyg'ularini ifodalaydigan bir ovoz bilan, "Ey Allohning payg'ambari, bu ishimning jazosi nima bo'ladi?" deb so'radi. Tabassumli bir yuz va totli bir ovoz unga jazoni anglatdi. Singan tovoq o'rniga bir tovoq, to'kilgan ovqat evaziga bir ovqat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xotinlari orasida yuzaga chiqib turadigan bunday mashmashalarni sabr bilan qarshilar edilar. Har kuni oqshomga yaqin ular bilan bittama-bitta ko'rishib chiqar, hol ahvollarini so'rab, ozgina suhbatlashib o'tirar edilar. Kechalik navbati kelgan xotinlarining oldiga eng oxirida kirardilar. Ovqatni o'sha yerda yeb, tunni u bilan baham ko'rardilar. Bir kuni Zaynab onamizning yoniga kirdilar, salom berdilar. "Va alaykum assalom, ey Allohning rasuli, marhamat qiling," deya shirin so'z ila qarshiladi Zaynab onamiz. So'ngra, "Ozgina asal keldi. Asal sharbatidan ko'nglingiz tusaydimi?" deb so'radi. Taklif qabul etildi. Mo'minlarning go'zal onasi go'zal qo'llari bilan tayyorlagan va janobi Mavlo undan insonlar uchun turli turli shifo bordir deya ta'riflagan asal olamlarga rahmat bo'lib kelgan janobimizga taqdim etildi. Asalni juda yaxshi ko'rishlarini bilardi. Shu sababdan yonimda sal bo'lsa-da ko'proq tursinlar degan umidda o'ziga hadya etilgan asalni saqlab qo'ygan edi. Ham Rasululloh mamnun bo'ldilar, ham o'zi muborak erining didorlariga ko'proq to'yib zavqlandi. Bu paytda Oysha onamiz Zaynabning xonasida nimalar bo'layotganidan bexabar edi. Bilgani, Rasululloh uning huzurida boshqa xotinlariga nisbatan bir oz ko'proq turib qoldilar. Sababini o'rgandi va nihoyat asal ikrom etilganini aniqladi. Darhol eng yaqin kundoshi Hafsani topib, unga voqeani tushuntirdi. Natija e'tibori ila bir reja tuzishdi va uni aynan amalga oshirishga qaror qilib ajralishdi. Keksa Savda onamiz ish qilib keyin dakki yeb qolmayin-da degan andishada istab istamay Oysha onamizning rejasi bo'yicha harakat qiladigan bo'ldi. Ertasi Allohning sevgili payg'ambari Zaynabnikiga kirganlarida yana asal sharbatidan ichdilar va oqshomga ziyoratlarini boshladilar. Oysha onamizning xonasiga kirib, endi yoniga yaqin borganlarida onamiz qo'llari bilan burunlarini to'sib, yomon hid kelayotgandek yuzini burishtirdi. "Sizdan mag'ofir hidi kelyapti, Nabiyalloh, yo asal yedingizmi?" dedi. "Ha, Zaynab asal sharbati bergan edi. Demak, bu sassiq hid o'shandan." Hafsaning hujrasida ham shu holat takrorlandi. U ham shosha-pisha burnini to'sdi. "Bu mag'ofir hidi nimadan kelyapti, ey Allohning payg'ambari?" dedi. So'ngra,
Keksa savda onamiz ham aynı shunaqa tars kutib burnini yengi bilan yelpa boshlagach ishdan tamoman mazza qochdi. Mag'ofir sassiq hidli bir gulning nomi edi. Asalari bol to'playotganida bu guldan ham aralashtirib yuborgan bo'lsa, asalning tabiiy go'zal isi buzilib, ko'ngilsiz bir hid keladigan bo'lib qolardi. Ammo Rasululloh janobimizdan mag'ofir hidi kelayotgan edi. Chunki bu hid asalda sezilganida Zaynab onamiz uni aslo janobimizga ichirmas, o'zlari ham ichmas edilar. Necha kundan beri qo'linsa hidi bilinmagan bol bugun birdan hid taratib qolishi qiziq. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam uchala xotinlari bu ishlari bilan nima demoqchi bo'lishayotganini tushundilar. Kayfiyatlari tushdi. Eng tabiiy bir ishlari bunaqa noxush tarzda baholansa-ya, uch xotinlarining til biriktirib qilgan bu ishlaridan xafa bo'lgan janobimiz "Endi hech qachon asal sharbati ichmayman" deb qasam ichib yubordilar. Nihoyatda sevadiganlari ne'matdan endi umr bo'yi mahrum qoladigan bo'ldilar. Bu qasamga sababchi bo'lgan xotinlari janobimiz o'zlariga tayin qilgan bu nozik jazo qarshisida pushaymon bo'lishdimi? Qay darajada pushaymonlik chekishdi? Hadis kitoblarida masalaning bu jihati ochilmagan. Ammo ulug' mavlo bu jazoni tasdiq etishga rozi bo'lmadi. Darhol vahiy farishtasi Jabroil Amin keldi va payg'ambarlar buyugining pokiza qalblariga ilohiy vahiyni joyladi. Oradan sal o'tmay janobimiz bu oyatlarni musulmonlarga o'qib berdilar. Ey payg'ambar, nega siz juftlaringizning roziligini istab, Alloh siz uchun halol qilgan narsani harom qilib olasiz? Alloh mag'firatli, mehribondir. Darvoqi, ey mu'minlar, Alloh sizlar uchun ma'lum miqdorda tovon to'lib, qasamlaringizdan qutulib chiqishni buyurgan-ku. Alloh hojalaringizdir. U bilguvchidir va hikmat egasidir. Tahrim surasi 1-2 oyatlar. Shunday qilib qasam kuchdan qoldirildi. Hatto oyatda bunaqa qasam ichganlari uchun janobimizga tanbeh beruvchi bir ohang ham bor edi. Bu oyatlar ashobi kirom orasida eng ko'p Hazrati Abu Bakr bilan Hazrati Umarni rohatsiz qildi. Rasul akramning oyoqlariga tikan kirmasligi uchun umrlarini seva-seva fido etishga tayyor bu ikki insonning qizlari til biriktirib payg'ambarimizni bunday qasam ichishga majbur qildirishsa, janobimiz o'zlari juda yoqtiradigan asalni yemaslikka, sharbatini ichmaslikka osonlikcha qasam ichgandirlar axir. Bu ulug' sahobalar qizlarining oldiga borishdi. Keragicha tanbeh va ta'zirlarini berishdi. Allohning rasulini xursand qilib saodatga erishish mumkin bo'lib turgan bir paytda bu xil harakatlari bilan boshlariga balolar yog'dirilishlari ehtimolini xotirlatishdi. Endi bundan bu yog'iga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zaynabning xonasida mu'minlarning bu hikmatli onasi hozirlagan bol sharbatini nega siz juftlaringizning roziligini istab Alloh siz uchun halol qilgan narsani harom qilib olasiz oyatini eslab-eslab ichajaklar. Ayni choqda boshqa xotinlari ham bu zotga bol sharbati ilinishga doim haqli edilar. Tupuk. Kimdir masjidga tupuribdi. Uning ustiga qibla tomonga. Uni ko'rib Rasulullohning kayfiyatlari buzildi. Qo'llarida xurmo shoxidan bir kaltak bor edi. O'zi ko'pincha shunaqa bir kaltak olib yurardilar. Darhol shu kaltakning uchi bilan
cho'qilab tupukni yopdilar. So'ngra masjiddagilarga o'girildilar. Qaysi biringiz o'zidan Alloh yuz o'girishini istaydi deb so'radilar. Hamma bir titrab tushdi. Bu titroq yuraklarga tushgan qo'rquvning izlari edi. Kimning boshi egildi, kim esa hadik, xavotirli nigohlarini Rasulullohga qaratdi. Yana o'sha savol takrorlandi. Qaysi biringiz o'zidan Alloh yuz o'girishini istaydi, ammo men istayman deydigan bir mard bormi? Hech kim bu narsani orzu qilmaydi, qila olmaydi. Axir bu dinni Alloh roziligini qozonish uchun qabul qilishgan. Bu yo'lda og'ir janglar qilishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam savollarini uchinchi marta takrorladilar. Indamay o'tiraverish ham o'ng'aysiz bo'lib qoldi. Hech qaysimiz istamaymiz, ey Allohning rasuli, hech qaysimiz deyishdi. Shundan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ushbu ta'limni berdilar. Namozga turgan odamga Alloh taolo qibla tomondan rahmat va roziligini yuboradi. Shuning uchun hech kim qibla tomonga yoki o'ng tomonga tupurmasin. Chap tomonga oyog'ini tagiga tupursin. Agar zarur bo'lib qolsa, shunday qilsin dedilar-da, ro'mollarining bir uchiga tupurib qatladilar. Keyin takror odamlarga qaradilar. Menga ozgina xushbo'ylik olib kelinglar. Bittalari sapchib turib chiqib hovuchida ozgina mushk olib keldi. Payg'ambarimiz kaltaklarining uchiga shimdirib haligi tupukgan joyga surkadilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu vaziyatda qaysingiz betiga tupurilishini orzu qiladi deb ham so'raganlar. Ehtimol bunisi birinchi so'rovga qo'shimchadir yoki yana bir marta shunaqa hodisa yuz bergandir. Nima qilish kerakligini ko'rsata turib, kiyimlarining bir chekkasiga tupurishlarini bugungi ma'nodagi ro'molcha deb tushunish kerak. Chap tomonga oyoq ostiga tupurishlari esa u paytda yer shag'al toshdan iborat bo'lgani uchundir. U zamonlarda hali masjidlarga sholcha va gilamlar to'shalmagani doimo esda turishi kerak. Juma kuni yomg'ir duosi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam janobimiz minbarda xutba o'qar edilar. Mu'minlar boshiga qush qo'ngan insonlarday qimir etmay quloq solishardi. Shu payt hovliqib bir odam kirib keldi. Ey Allohning payg'ambari, deya ovoz berdi o'tirmasidanoq. Masjiddagilar unga o'girilib qarashdi. Rasululloh ham so'zlarini kesdilar. Mollarimiz, hayvonlarimiz parishon bo'ldi, chorasiz qoldik. Allohga duo qiling, bizlarga yomg'ir bersin, dedi haligi kishi. Hammaning ko'nglidagi gapni aytgan edi u. Janobimiz bir so'z demasdan yuzlarini ko'kka chevirdilar, qo'llarini ko'tardilar. Bu vaziyatning guvohlari keyinchalik Rasulullohni ta'riflasharkan, qo'llarini shu darajada ko'tardilarki, qo'ltiqlarining ostidagi oqlarini ko'rsa bo'lardi deyishgan. Allohim bizlarga yordam qil, yomg'ir yubor. Allohim bizlarga yordam qil, yomg'ir yubor. Allohim bizlarga yordam qil, yomg'ir yubor. Allohim qullaringni suvga qondir, hayvonlarga suv ber, rahmatingni atrofga yoy. O'lik holiga kelgan bu shahringa hayot ehson et. Sevikli payg'ambarimiz duo qilar ekanlar, necha haftalardan beri yomg'ir kutib ko'zlarini ko'k yuzidan uzmagan insonlar jon u dildan amin deb turishardi. Keyin Rasululloh xutbani tugatdilar. Minbardan tushib kelib namoz o'qib berdilar. O'sha kuni juma namoziga kirayotganda oxirgi marta yana osmonni ko'zdan kechirganlar yomg'irdan darak beradigan
kichkinagina ham alomat topmay afsus ila bosh chayqashgan edi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam janobimiz duolarining ortidan ko'k yuzida bulutlar birdan harakatga tushib qoldi. Hatto bir bulut xuddi ortidan birov quvlayotganday shoshib kela boshladi. Kelgani sari kattalashar, kattalashgani sayin Madina ustini qoplab borar edi. Nihoyat masjiddan chiqqan mu'minlar havoda bir shabada isini tuyishdi. Bu shabada yomg'irning mujdachisi edi. Yuzlariga sevinch balqidi, ko'ngillar nash'aga to'ldi. Ta'sir tusur yomg'ir yog'a boshlagan bir onda havoni o'zgartirib yubordi. O'sha paytda 18 yoshli tig'day bir yigit bo'lgan Anas roziyallohu anhu u kunni eslab uylarimizga shalobbo bo'lib kirib borganmiz degan. Bu bilan o'sha yomg'ir selday kelganini bildirgan edi. Xutba chog'i bir odamning masjidga kirib aytgan gapi-yu payg'ambarimizning duolari o'sha kuni xonadonlarda rosa suhbatga mavzu bo'ldi. U kun o'tdi, ertasi ham o'tdi, to'la bir hafta ham o'tdi, ammo yomg'ir na tindi, na surati kamaydi. Tomlardan oqib ketdi. Yo'llar yurib bo'lmaydigan holga keldi. Atrof balchiqqa to'ldi. Mu'minlar yana juma namoziga yig'ilishdi. Xutba boshlandi. Shu payt yana avvalgi eshikdan ehtimol yana o'sha kishi kirib keldi. Ey Allohning payg'ambari deya xitob qildi. Janobimiz yana suhbatdan to'xtab u odamga qaradilar. Boshqalar ham o'girilishdi. U so'zida davom etdi. Uylarimiz quladi, mollarimiz o'ldi, yo'llar abgor holga keldi. Parvardigoringizga duo eting, yomg'irni to'xtatsin. Rasululloh qo'llarini ko'tardilar. Allohim atrofimizga yog'dir, ustimizga emas. Allohim tepaliklarga yog'dir, yaylovlarga, o'tloqlarga yog'dir deya duo qildilar. Duodan to'xtagan zahotlari tepadagi bulutlar teshilib, xuddi kiyimdek chok-chokidan so'kila boshladi. Saldan keyin quyosh ko'rindi. Bulutlar Madinani aylanasiga qurshab olgan, ochilib qolgan ko'k yuzi moviy tusli bir tojga o'xshab qolgan edi. Shu hodisa haqida xabar berganlar osmonning u holini ka'annahu aklilun, xuddi bir tojday deb ta'rif qilishgan. Shahar atrofida yomg'ir suratini kamaytirmay davom etardi. Tog'larga, vodiylarga, yaylovlarga cheleklab qo'yardi. Qachondan beri suvsizligi bilan mashhur bo'lgan Qanot vodiyida ham bir oy suv sharqirab oqdi. Zotus Salosil g'azoti. Amr ibn Osning islomni qabul qilganiga endi bir necha oy bo'lgan edi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni huzurlariga chorladilar. Shom tomonlarda erlashgan Bali qabilasiga qarshi tuzilgan birlikka boshliq bo'lib borishini, ularni islomga da'vat etishini, qabul qilishmasa tarqatib yuborishni buyurdilar. Hozirlangan birlik 300 kishidan iborat edi. Ularning har biri payg'ambar janobimizga sahobiy bo'lgan, necha yillardan beri u zot bilan birga islom da'vosiga xizmat uchun ko'ngil bergan kishilar edi. Uhud jangida payg'ambar janobimiz o'q uzatib turarkanlar, "Ot ey Sa'd, ota-onam senga fido bo'lsin" deya iltifot ko'rsatganlari Sa'd ibn Abu Vaqqos bu qo'shinda bir askar sifatida vazifa olgan edi. Sa'd ibn Zayd ham shu safda, har ikkisi ham janobi payg'ambarimizdan jannati ekanliklarining mujdasini olgan baxtli kishilar edi. Avs qabilasining raisi Usayd ibn Hudayr
Hazraj qabilasining raisi Sa'd ibn Uboda kabi ashob orasida buyuk o'rin egallagan zotlar amirning qo'mondonligi ostiga kirishgan, ularni istagan joyga to'xtatish, istagan yerda yurdirish, hatto choptirish haqqiga ega edi amir. Bu qadar oz vaqt ichida umrini shu yo'lda sarf etgan odamlarning qo'mondonni darajasiga ko'tarilishi har qanday kishiga nasib etavermaydi axir. 30 nafari otliq, qolganlari piyoda, jami 300 kishi Madinani tark etdi. Havo g'oyat issiq bo'lganidan kunduzlari yurib bo'lmasdi. Kecha qulay ham bunday shovqin suronsiz yanada tadbirli olg'a bosish imkoni bor. Bali qabilasining makoniga yaqin qolganda dushman lashkarlari haqidagi ayrim ma'lumotlar olib amirning yuzi burishdi. Son va kuch jihatidan ustun bo'lgan dushman ustiga yurish bilib turib o'zini tahlikaga solish demak edi. Ham vazifa ado etilmaydi, ham musulmonlar parishon holga tushajaklar. Tez bir qarorga kelib sahobalardan Rofiyani chorladi. Ey Rofi, darhol Madinaga jo'na. Dushman kuchining bizdan ancha ko'p ekanini Rasulullohga yetkaz va yordam kutayotganimizni bildir, dedi. Rofi yo'lga tushdi. Amir ko'zga chalinmaydigan biror panajoy topib Madinadan keladigan yordamni kuta boshladi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam janobimiz Rofiydan bu xabarni olgach 200 kishilik bir guruh hozirlab yo'lga chiqardilar. Bu galgi birlikda ashobni ikki buyugi Hazrati Abu Bakr bilan Hazrati Umar ham bor edilar. Qo'mondonlikka Hazrati Ubayda tayin etildi. Janobimiz Abu Ubaydaga amr bilan ixtilofga tushmasligini, bir-biri bilan ittifoq bo'lib harakat etishlari kerakligini tavsiya etdilar. Yura yura bu ikkinchi qo'shin ham amirning qo'shini turgan joyga yetdi. Namoz vaqti kirgan edi. Abu Ubayda safning oldiga o'tdi. Imom bo'lib namoz o'qib bermoqchi edi. To'xta ey Abu Ubayda, namozga men imomlik qilaman. Chunki bu lashkarning amiri menman, dedi amir. So'ng o'ng so'ldan e'tirozlar eshitildi. Bu ovozlar Abu Ubaydaning qo'mondon ekanini, namozga ham u imomlik qilish lozimligini ifoda etardi. Ammo amir niyatidan qaytadigan emasdi. Sizlar menga yordam uchungina kelgansizlar. Bundan buyon mening amrimga ko'ra harakat qilishga majbursizlar, dedi. Nihoyat Abu Ubayda birodarlariga qarab, Rasululloh menga ixtilofga tushmaslikni buyurganlar. Amir menga itoat etmasa, men unga itoat etaman, dedi. Yumshoq qo'yli bir inson edi. Pokiza tabiatli, havaslarni keltiradigan darajada go'zal bir axloqli edi. Rasululloh janobimizga nisbatan cheksiz hurmat va itoat tuyg'usi butun o'zligini chulg'ab olgan. Fikri yodi Alloh roziligi uchun amal qilish bilan band. Nabiy akram bekordan bekorga uni jannati demagan edilar axir. Shunday qilib amir 500 kishidan maydonga kelgan va kamida 5 nafari jannat mujdasini tirikligidayoq olgan saylanma bir qo'shinning amiri bo'lish imtiyozini qo'lga kiritdi. Oldga o'tib namozga imomlik qildi. Endi u to Madinaga borguncha bu insonlarning amiri va imomi bo'lajakdir. Bali qabilasining shundoq biqiniga kelib qolishdi. Tong otishi bilan ularga yuzma-yuz kelishadi. Hozir esa o'tin cho'p yig'ib gulxan yoqishga tayyorgarlik ko'ra boshlashdi. Kunduzlari qanchalik issiq bo'lgani bilan quyosh botgan zahoti havo sovir, kunduz va kecha orasidagi harorat farqi ancha muncha ortar edi. Bir pasda askarlar o'tinlarni quchoqlab
qaytib kelishdi. Amir ularning yoniga bordi. Nima bular? Yoqib sal isinib olamiz. Bo'lmaydi. Darrov yo'qotinglar dedi Amir. Ammo biz sovqatyapmiz. Men bilmayman. Hech kim o't yoqmaydi. Agar yoqadiganlar bo'lsa, uni o'sha yoqqa yoqqan oloviga tashlayman. Hazillashyapsanmi ey Amir? Amir chindan ham hazil qilmayotgan edi. Tez fursat ichida uning bu amri butun lashkar orasida yoyildi. Hech kimga xush kelmadi bu buyruq. Hazrat Umar qo'mondonlikdan voz kechgani uchun Abu Ubaydadan jahli chiqdi. Sovuq qotayotgan odamlarning o't yoqishiga to'sqinlik unga juda og'ir botdi. Hazrati Abu Bakrni topib ahvolni tushuntirdi. Abu Bakr borib vaziyatni Amirga anglatdi. Shunda Amir, "Sening vazifang menga itoat etish emasmi?" deb so'radi. "Ha, shunday. U holda ey Abu Bakr, vazifangni bajar." Xullas, Amir, "Mening ishimga aralashma" demoqchi edi. Abu Bakr u yerdan xomush qaytdi. "Nima qilding ey Abu Bakr? Nima bo'ldi?" Abu Bakr bo'lgan gaplarni yetkazdi. Umar borib yoqasidan olmoqchi bo'ldi. Abu Bakr yo'l qo'ymadi. U kechani mu'minlar sovqatib o'tkazishdi. Tong otgach namozni o'qishdi-yu, Amir yurish buyrug'ini berdi. Lekin qarshilarida jang qiladigan hech qanaqa lashkar yo'q edi. Tez tarqalib ketishgan ko'rinadi. Amir u yerda qolmadi, ilgariladi. Borgan sari joylarida ham hech kim yo'q. Faqat bir joyda kichkinagina to'qnashuv bo'lib, bir musulmon yaralandi. Amir qochganlarning molini to'pladi. Ketlaridan quvlashga ruxsat bermadi. Bir necha kun turgach, orqaga qayta boshlashdi. Endi yo'llarda kechalari o't yoqishga ruxsat berilgan edi. Sovuq bir kechadan so'ng tongda uyg'ongan Amir ehtilom bo'lganini bilib qoldi. Yuvinish kerak edi endi. Lekin bu sovuqda cho'milishni xatarli kasalga chalinib qolish ham hech gap emas. Ahvolni birodarlariga tushuntirdi. "Hozir agar yuvinsam yomon bo'ladi", dedi-da oldi orqasini suv bilan yuvdi. Tahorat oldi. G'usl o'rniga tayammum qilib namozga turdi. Orqasida turib namoz o'qiganlarning ko'ngillari xira tortdi. Ammo Amir qo'mondonligini birovga bergisi yo'q, xayoliga ham keltirmas edi. Bu vaziyatda Abu Ubaydani imomlikka o'tkazsa bo'lardi. 500 kishilik qo'shin ichida islom dinini va Qur'onni undan yaxshi biladiganlar 90% dan ham kam emasdi. Madinaga yaqin kelganlarida xabarchi yuborildi. Ortidan o'zlari ham shaharga kirishdi. Rasululloh janobimiz xabarchidan ham boshqalardan ham bilgilar oldilar. Ikki yoqimsiz masalada Amirni so'roqqa tutdilar. "Nimaga sovuq kechada o't yoqtirmading ey Amir?" "Ey Allohning rasuli, o't yoqsak ular bizning kelganimizni bilib qolishar, ham kuchimizni chamalay olishar edi. Holbuki men tong otishi bilan ularga hujum qilmoqchi edim. Nega junub holingda cho'milmasdan tayammum bilan namoz o'qib berding? Havo juda sovuq edi. Cho'milsam kasallanib o'lib qolishim ham mumkin edi. Ulug' Mavlo esa o'zlaringizni o'zlaringiz o'ldirmanglar. Alloh sizlarga g'oyat mehribondir deya marhamat qilgan. Uning bu farmoniga suyanib tayammum qildim va namoz o'qidim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kulimsirashlari bu javobga bergan baholari edi. Bunaqa qilmasliging kerak edi demadilar. Bu hodisa kelajakda Misr fotihi o'laroq tarixga kiradigan Amir ibn Osni Zatus Salosil g'azotining muzaffar qo'mondoni sifatida isbotladi. Uning qo'mondonlikka va amirlikka havasmand ekani ham mana shu tajriba bilan yaqqol sezildi.
Bu tuyg'ular Amr ibn Osni kelajakda ham ko'p serg'alva siyosiy hayot quchog'iga tortadi. O'lim to'shagida yotganida bosib o'tgan hayot shaklidan uyalishlari uni har xil hollarga soladi. Zotus Salosil g'azotiga chiqqan birlikka Amr ibn Osning amir etib tayinlanishining sababi buvisi Bali qabilasidan ekanida edi. Nasabda u qabilaga bog'liq bo'lgan Amr albatta ularni va ularning yurtini yaxshiroq bilardi. Buning ustiga Amr tabiatida yo'lboshchilik xususiyati kuchliligini ham yodda tutish kerak. Bu voqea Amr ibn Osni Hazrat Payg'ambar eng yaxshi ko'radigan odam men bo'lsam kerak degan o'yga olib bordi. Ashobi kiromning eng oldi hisoblanuvchi Abu Bakr, Umar kabi ikki hurmatli qaynotalarini uning amriga shunchaki berib qo'ymagandirlar. Axir qiyomatgacha ismlari sevgi ila tilga olinadigan barcha zotlar amrning orqasida qo'l bog'lashdi. Uning buyrug'i bilan yotib turishdi. Uning buyrug'i bilan jang maydoni sari yurishdi. Bir kuni Amr Allohning sevgili rasulini yolg'iz o'tirganlarida ko'rib qoldi. Ayni fursat dedi, huzurlariga yaqin borib salom berdi. Gap orasida imkoniyat topib, "Ey Allohning payg'ambari, siz eng ko'p yoqtirgan odam kim?" deb so'radi. Va taxminan kim bo'lardi? Albatta sensan-da degan javob olishdan qattiq umidvor edi. Zotan bu savolni so'ratgan ham mana shu umid edi. Payg'ambar alayhissalom qani do'stlarimni bir-bir ko'zdan o'tkazib olaychi demasdan o'ylab o'tirmay g'oyat xotirjam bir ovozda Oyisha dedilar. Bu javob Amrda ikkinchi umid uyg'otdi. Xotinlardan so'ramadim, ey Allohning rasuli, erkaklardan eng ko'p kimni yaxshi ko'rasiz? Oyishaning otasini, undan keyinchi Umar ibn Xattobni, undan keyinchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam savollarga kuttirmasdan javob berar edilar. Amr esa endi aniq mening nomim tilga olinadi degan o'yda qayta-qayta so'rayverdi. Nihoyat ortiq so'ramayman deb qaror berdi va jim bo'ldi. Yillar o'tib, shu xotirasini kelajak nasllarga so'zlab berarkan, eng so'nggi bo'lib qolib ketmasam edi degan qo'rquvda so'rashdan voz kechdim deydi Amr. Bu savol javob Amrni o'zi tolgan xayol olamidan chiqarib tashladi. Bundan keyin aslo bunaqa xayollarga berilmaydigan bo'ldi. Qiziq, janobi payg'ambarimiz Hazrati Umardan keyin kimni tilga oldilar ekan? Amr Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sanagan insonlarning nomlarini bizga to'lig'icha yetkazganida qanday yaxshi bo'lardi. Buyuklar buyugining ko'ngillariga tizilgan sevgi tasbihining donalarini tartibi bilan o'rganish imkoniga ega bo'lsak edik, yoki Amr xotinlardan so'ramadim demasa-da xotinlari orasida Oyisha onamizdan keyingi qatorni bilsaydik. Bu istaklar zamonlariga yetishib bo'lmaydigan sevgililarning eng sevgililarini tanish orzui bilan to'la ko'ngillarning armonlari ifodalaridir. Habibi Xudo sallallohu alayhi vasallam janobimizning muborak ko'ngillaridan o'rin olishdek saodatga erishgan baxtli insonlarga to qiyomatgacha bitmas tuganmas salomlar, hurmatlar. Bir janoza namozi. Sahobalardan birlari vafot etib, janozasini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'qib berdilar. Mayitning ko'ksi to'g'risiga turdilar. Mu'minlar u zotning orqalaridan saf tortishdi.
Janobimiz qo'llarini ko'tarib, Alloh akbar deb so'ng bog'ladilar. Subhanakani o'qidilar. Qo'llarini ko'tarmasdan yana Alloh akbar dedilar. Allohumma solli barikni o'qidilar. Yana qo'llari bog'liq holicha janoza namozini duosini o'qidilar. Allohumma mag'firli hayyina. Allohim bizlardan tiriklarimizni va o'lganlarimizni, bu yerda hozir bo'lgan va bo'lmaganlarimizni, kichiklarimizni va kattalarimizni, erkaklarimizni va xotinlarimizni o'zing kechir. Allohim bizlardan tirik qoldirganlaringni islomda yashat, o'ldirganlaringni iymon ila o'ldir. Allohim bizlarni o'lganlarga sabr qilish ajridan mahrum etma. Uning ortidan esa yo'limizni adashtirib qo'yishdan bizlarni saqla. Rasul muhtaram sallallohu alayhi va sallam janobimiz bu duoni o'qib bo'lgach 4-chi marta Allohu akbar deb o'ng va chap tarafga salom berdilar. Shu bilan janoza namozi tugadi. Bu duo har janoza namozida o'qiladigan duo edi. Ansor bu zotning Allohga va Rasuliga bo'lgan sevgisi va bog'liqligi janobimizni namozdan keyin yana uning haqqiga takror duo etishga chorladi. Allohim uning gunohidan o't, unga rahm qil, uni kechir, uni har turli balolardan saqla. Ikromingni mukammal qo'noq bo'ladigan joyini go'zal qil, uni suv bilan, qor bilan, do'l bilan yu. Kiyim kirdan tozalanganidek, uni ham xatolaridan tozala. Unga dunyodagi uyidan ham mukammal bir uy ahlidan yaxshiroq bir oila, xotinidan yaxshiroq bir xotin ber. Uni qabr fitna va imtihonidan, do'zax azobidan qori. Bu duo u yerda bo'lganlarning qalblarini titratdi, ko'ngillarini chulg'adi. Shu darajadaki oradan yillar o'tib bu xotirasini gapirib berarkan Af ibn Molik tevaragidagi qiziqish va diqqat bilan eshitib o'tirgan jamoatga bunday dedi: Payg'ambar janobimizning o'sha duolarini eshitganimda mayitning o'rnida bo'lishni juda istab ketdim. Ajabo, Af yana qancha yasharkan? Ertaga o'ziga ham shunday duo nasib qilarmikan? Bu duoni uncha-muncha odam qilmayapti axir. Bu duo bo'sh qaytarilmaydi. Janobi Mavlo payg'ambarini rozi etmak uchun duoda istanilganidan ham ortig'ini beradi. Ikromini yanada ko'paytiradi. Esida bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ruhim qo'lida bo'lgan Allohga qasam, odamning qabr boshiga kelib, jonidan to'yganday qaniydi, shu go'rda men yotgan bo'lsaydim deb orzu qilmagunicha qiyomat ko'pmaydi. Odamni bunaqa orzuda bo'lishga majbur qiladigan narsa balodir." Din tuyg'usi emas deya marhamat qilgan edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam insonning hayotdan bezish sabablarini ochiqlar ekanlar, o'ldirish hodisasi ko'payajagini anglatganlar. Shu darajadaki o'ldirgan nima uchun o'ldirganini bilmaydi, o'lgan ham nima sababdan o'ldirilganini bilmaydi deganlar. Af bunday kunlarda yashashdan ko'ra payg'ambarlar sultonining duolari ila oxirat safariga chiqishni albatta orzu qilardi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madina bozoriga kirdilar. Yonlarida sahobalardan ba'zilari ham bor. Yo'l chekkasida oriq bir uloqchaning o'ligi yotardi. Rasuli muhtaram janobimiz egilib uloqchaning quloqlaridan tutdilar. "Bir dirhamga kim oladi shuni?" deb so'radilar. Bu taklif sahobalarga g'alati tuyuldi. "Kim unga pul sarflaydi? Foydalanib bo'lmasa," deyishdi. Janobimiz
Endi savol tarzini o'zgartirdilar. Tekinga olishni istaysizlarmi? Vallohi, bu uloqcha tirik bo'lganida ham bir chaqaga qimmat, chunki hali quloqlari ham kichkinagina. Uning ustiga o'likligi inobatga olinsa, nimaga ham yarardi? Shunda Rasuli Kibriya uloqni tashlab qadrlarini rostladilar. Bilinglarki, Alloh huzurida dunyoning qiymati sizlar shu uloqqa bergan bahodan ham pastdir dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu solishtirish bilan o'tkinchi dunyoni sabab qilib oxiratini boy bermaslikni, Alloh qadrlagan narsalarni qadrlash lozimligini xotiralarga solmoqchi bo'ldilar. Dunyoni asl maqsad va g'oya qilib jon jahd bilan tirishadigan va bu yo'lda hech bir qonun va nizomni tan olmaydiganlar bir kuni ularni pushaymonlik ichiga tushiradigan jazolarini chektiradigan olamga ko'chishlarini eslab qo'ysinlar. Af qiymati bu qadar bo'lgan dunyoda 3-4 kun ortiqcha turgandan ko'ra Rasul akram sallallohu alayhi vasallam janobimizning qo'llari va duolari bilan qora tuproqqa kirish va oxirat yo'lchisi bo'lishga ko'proq rozi edi. Salim Qur'on o'qiyapti. Oysha onamiz xufton namozini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning imomliklarida o'qidi. Keyin u zotning bir tavsiyalarini ado etish uchun namoz o'qigan joyida picha o'tirib qoldi. Parvardigoriga eng xolis tuyg'ular ila ibodatini arz etganini o'yladi. Bu orada qulog'iga totli bir ovoz kelaverdi. Bismillahni aytib Qur'on o'qila boshlagan edi. Bir muddat tinglab o'tirdi. Quloqdan ham ko'ra ko'proq ko'ngillarga xitob etuvchi ovoz edi bu. Bu ovoz bir vaqtlar Rasululloh janobimizdan eshitgani ushbu muborak so'zlarini xotirlatar edi. Qur'on o'qiydiganlar ichida eng chiroyli ovozlisi eshitgan zahotingiz Alloh qo'rquvi ila o'qiyotganini his etganingiz odamdir. Mana shu hozir taralayotgan ovozga shu tuyg'u hokim edi. Xushbo'y guldan go'zal hid kelishiday aniq edi bu tuyg'u. Oysha onamiz shularni xayoldan kechirarkan yana ozgina quloq solib o'tirdi. Keyin hujrasiga o'tdi. Sayyidul Anbiyo uni kutayotgan edilar. Buncha qolib ketding. Bu savolda xafalik yo ozorlanishdan asar ham yo'q. Sevgi bor, totlilik bor edi. Ashobingizdan biri Qur'on o'qiyapti. Shuni tingladim. Bunaqa qiroatni shu damgacha eshitmaganman. Rasululloh janobimiz o'rinlaridan turdilar. Sevikli xotinlari bilan birga qaytib masjidga kirdilar. Ichkari zimiston qorong'u, hech kim ko'rinmaydigan, faqat ovoz eshitiladi. Qur'on haqida eng bexato hukmni beradigan eng buyuk muallim masjidda taralayotgan ilohiy kalomga picha quloq solib turdilar-da, so'ng xotinlariga o'girilib, faqat u eshitadigan past ovozda Abu Huzayfaning ozod quli Salim o'qiyapti. Ummatim orasida shunaqa bir odamni yetishtirgan Allohga hamd bo'lsin dedilar. Payg'ambarimiz nima deganlarini Salim eshitmadi. Orqasida kimlar turganini ham bilmadi. Xuddi tevaragini qurshab olgan va buyuk bir orzu ila kalamullohni tinglayotgan farishtalardan xabarsiz bo'lgani kabi. U faqat Mavlosining kalomini o'qiyotganini bilar, ko'ngli ham Mavlosi bilan birga edi. Bir kuni Rasuli muhtaram janobimiz yangi musulmon bo'lganlarga e'lon qilib, Qur'onni 4 kishidan o'rganinglar. Abdulloh ibn Mas'ud, Muoz ibn Jabal, Ubay ibn Ka'b hamda
Abu Huzayfa'ning quli Salimdan deb marhamat qildilar. Salim kelajakda ham juda chiroyli hayot kechirajak, havas qilsa arzgulik, yaxshi bir inson bo'lajak. Hazrati Umardek vaqorli, haybatli kishini ham o'ziga maftun etajak. Hatto buyuk Umar roziyallohu anhu so'nggi nafasini olayotganida ortidan xalifa qilib tayin etishni juda orzu qilgan ikki odamning nomini zikr etajak. Ammo ne yoziqki, ikkisi ham Allohning rahmatiga qovushgan bo'lajak edi. Ular Abu Ubayda bilan Salim edi. Bu ikki muhtaram shaxs hayotda bo'lmaganlari uchun Hazrati Umar boshqa odamni xalifa tayinlashga jur'at qila olmaydi. Bu ishni 6 kishilik bir hay'atga topshiradi. Sayful Bahr Jayshul Habat safari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 300 kishilik bir qo'shin hozirladilar. Abu Ubaydani qo'mondon qildilar. Dengiz sohiligacha borish va kutilayotgan Quraysh karvonining yo'lini to'sishga buyurdilar. Shu safarda ishtirok etgan Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhu xotiralarini bunday bayon qiladi. Yo'lga otlandik. Rasululloh bizga bir xurjun to'la xurmo berdilar. Boshqa yeydigan narsamiz yo'q. Abu Ubayda o'z amri va nazorati ostida tutib turgan xurjundan har kimga oz-ozdan xurmo berardi. Yemak yana ham ozaygach odam boshiga bir kunga bittadan xurmo bera boshladi. Bittagina xurmo katta odamga nima bo'ladi deb uni qiynamasdik. So'rg'ich so'radigan bolalarga o'xshab og'zimizga olib shimib yurardik. Kun keldiki, shu bitta xurmoga ham zor bo'la boshladik. Ba'zan yo'limizda uchragan daraxtlarning yaproqlarini qoqardik-da, o'shalarni yeyishga tushardik. Ochlik haddidan oshib, ko'zlarimiz oldi. Qorong'ulasha boshlagan bir palla edi. 3-4 kishi to'planib olib, nimadir qilishayotganini ko'rdim. Yonlariga bordim. 3-ta tuyani so'yishibdi. Endi go'shtini nimtalash bilan ovora edilar. Tush ko'ryapman deysan odam. Rosa zo'r ziyofat bo'ladigan bo'ldi-da. Dar haqiqat, oradan hech qancha o'tmasdan tuya go'shtidan pishirilgan kabob yo'lchilarning oldiga qo'yildi. Atrofda minnatdorlik tuyg'ulari ifodalana boshladi. Alloh sendan rozi bo'lsin, ey Qays. Alloh senga ham, otangga ham ikromini mo'l qilib bersin. Ey saxiy o'rtoq, so'ngra yana safar davom ettirildi. Ammo endi hammaning qorni to'q edi. Keyingi dam berilganida hamma har yoqqa tarqalib ketdi. Ba'zilar yana daraxt barglarini yeya boshlashdi. Hatto po'stlog'ini kemirganlar ham bo'ldi. Bunday oziqlanish safar boshlanganidan beri necha bor sinovdan o'tdi o'zi. Arablar bargni xabat deyishadi. Shuning uchun bu qo'shin otini o'zaro Jayshul Xabat barg yeyuvchilar deb ham nomlashdi. Ko'p o'tmay Qays yo'lchi hamrohlariga yana ikrom dasturxonini hozirlay boshladi. 3-ta tuyasini so'ydi. Go'shtni nimtalanib askarlar orasida tarqatildi. Safar davomida 3-chi marta tuyalar so'yilganida qo'mondon Abu Ubayda huzuriga Qaysni chaqirdi. Bundan buyon mendan izn olmasdan aslo tuyalaringni so'ymaysan. Men esam senga izn bermayman dedi. Jo'mardlik, saxiylik yaxshi ish, ammo 300 kishini to'ydirish uchun so'yilgan 9 tuya bir inson uchun katta boylik hisoblanadi. Qays oilasidan olgan tarbiya bo'yicha ish tutdi. Hazrati Abu Ubayda esa isrofga o'xshab ketadigan jo'mardlikning oldini olgan edi.
Payg'ambarlarning eng buyugi bilan ko'ngil birligi bezab turgan yo'lchilik har turli sharoitlarni boshidan o'tkazib, nihoyat Qizil dengiz sohilida payoniga yetdi. Dengiz to'lqinlari, mavjlari ko'zga yoqimli ko'rinib, yuraklarga farahlik keltirdi. Har tomonga tarqalib qo'nishga bir munosib joy axtarayotganlar birdan ko'zlarini ishqalab qolishdi. Ko'rayotganlari tushmi yo o'ngmi ekanini anglamoqchi bo'lishdi. Ochlik va charchoq insonni xayol olamiga olib ketib qolishi mumkin edi-da, biroq na uyqu va na xayol edi bu. Qarshilarida kichikroq tepalikka o'xshab turgan bir kit baliq yotardi. Darhol boshqa safdoshlar ham xabardor etildi. Ko'rganlar hayratlarini yashirolmay qolishdi. Shu kungacha ko'rganlari eng katta tuya ham bu baliq oldida hech gap emas edi. O'lik hayvonni esa yesa bo'larmikan? O'zaro maslahat boshlashdi. Oxiri Abu Ubayda masalaga chek qo'ydi. Biz bu yerlarga ermak uchun kelmadik. Rasululloh janobimizning amrlari bilan va Alloh roziligini istab yo'lga chiqdik. Qo'limizda bundan boshqa yemagimiz ham yo'q. Buni yeyishga majburmiz dedi. Hech kim e'tiroz bildirmadi. Zotan o'rniga bunday qilsak bo'ladi deydigan hollari ham yo'q edi. Qolaversa, qo'mondonning so'zlari aqlga to'g'ri keladigan bir haqiqat edi. Odamlarni qandaydir hayajon to'lqini cho'lg'ab olgan edi. Qilichlar sug'urildi. Baliq nimta-nimta qilindi. Ba'zilar olov yoqish uchun o'tin yig'ishga tushib ketdi. Bir pasda gulxanlar yoqildi. Baliq kaboblar hozirlandi. Necha kundan beri ochlikdan parishon holga kelgan me'dalar baliq go'shti ila to'ydirildi. Endi ochlik dardi qolmagan edi. Ehtimol janobi Mavlo o'zining roziligi uchun yo'lga chiqqan bu insonlarni devday qilib yaratilgan bu kit balig'i ila mehmon etishni istagandir. Qo'shin o'sha yerda bir necha kun qolib ketdi. Och qolishsa, baliq go'shtidan kesib darrov olovga tutishar yoki quyoshda quritib bostirma qilib qo'yishar edi. Nihoyat bir kuni kitning ochilib qolgan qovurg'asini tik qilindi. Qo'shindagi eng katta tuya keltirildi. Ustiga yuk ham ortildi. So'ng ulkan bir tuynuk hosil qilgan qovurg'alar ostidan o'tkazildi. Tuya shu turishida kit qovurg'alarining hech qayeriga urilmay, surilmay bemalol o'tib ketdi. Bu tomoshani ko'rsatishdan maqsadlari bu kit baliq haqida Madinada qolgan birodarlariga bir tasavvur berish edi. Kutish mo'ljaldan ham ortib ketdi, ammo hamon Quraysh karvonidan darak yo'q edi. Kelganlariga bir oy, boshqa rivoyatlarga ko'ra 15 kun ham bo'ldi. Madinadan chiqqanlarida zaif va og'riq bo'lgan yo'lda chekilgan mashaqqatlar tufayli battar abgor holga kelgan badanlar baliq bilan oziqlangach, go'yo yana qayta tirilgan kuch-quvvat hosil qilgan edi. Ortiq kutishdan foyda yo'qligiga ko'zi yetgan Abu Ubayda qaytishga amr berdi. Quyoshda quritilgan bostirmalarga xurjumlarni to'ldirib, Madina sari harakat boshlandi. Manzilga yetilgach, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ko'rgan kechirganlar so'zlab berildi. Olamlar Parvardigorining seviklisi, u baliq Alloh taolo sizlar uchun chiqarib hozirlagan bir rizqdir. Yollaringizda go'shtdan yana bormi? Bizga ham yediringlar deb marhamat qildilar. Mujohidlardan biri darrov turib borib baliqdan olib keldi. Janobimiz bostirmadan picha uzib yedilar. Sayful Bahr boshqacha atalishiga ko'ra Jayhul Habat safarida ishtirok etganlar xato qilmaganlarini shu tariqa
tushunib yetishdi. Qalblariga bir sevinch va xotirjamlik indi. Sa'd ibn Ubodaning sahiy o'g'li Qays Madinaga qaytgach do'stlaridan sotib olgan tuyalarining haqlarini o'tadi va shunday qilib safarda olgan ajr mukofotni yana qavat-qavat ko'paytirdi. Alloh undan u bilan birga yurishda ishtirok etganlardan ko'ngillari ular bilan birga bo'lganlardan rozi bo'lsin. Amin.